بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. من بغون بر مبارك خيرلي يرتمز دينمز إلمز وطنمزن رونق يخشلق يولد بولدگن خيرلي إشلردن برن altın silsile rukni ostida buyuk vatandoshlarimiz tarafidan rivoyat etilgan hadislardan rivoyat etiladigan, o'rganiladigan, sharhlanadigan ko'rsatuvning boshlanish arafasida turibmiz. Avvalo Alloh taolo bu boshlanadigan ishni xayrga, yaxshiliklarga, butun elimizga, yurtimizga, diyorimizga fayzu barakotni ziyoda bo'lishiga sabab qilsin. Bugungi ko'rsatuvimizda Oltin silsila loyihasining tarjimonlar guruhida qatnashgan ustoz Ismoil Muhammad Sodiq ishtirok etyaptilar. Bismillahir Rohmanir Rohim. Albatta, bu hozirgi bo'lib turgan jarayon, ya'niki yangi ko'rsatuvni taqdim qilinishi hozirgi kunda O'zbekiston diyorimizda bo'lib turgan islohotlarni bir samarasi desak bo'ladi. Ustozimiz zikr qilib o'tganlaridek, o'sha paytda bu ishga harakat qilib boshlanganda aytganlaridek, boshida alohida har bir kitobni bir odam tarjimasini boshladi. Keyinchalik ustozimizni qilgan mulohazalarimdan bu yo'sinda bo'ladigan bo'lsa juda cho'zilib ketishligi nuqtai nazardan bitta kitobdan boshlab guruh bo'lib ishlashlikni tavsiya qildilar. Albatta, bu guruh bo'lib ishlashlikda o'ziga yarasha ko'p ijobiy taraflari bor. Avvalambor bu ishda baraka bo'ladi degan gapni tavsiya qildilar. Undan keyin guruh bo'lib ishlaganda mulohaza almashish holatlari, ya'ni bir-birimizdan maslahatlashish, biz bir-birimizdan tajriba o'rganish, yana shu ish qilinayotgan ishni sifatini yuqori bo'lishiga sabab bo'ladigan omillarni nazarda tutgan holatda guruh bo'lib ishlashni boshladik. Bir muddat belgilab, shu muddatgacha hamma vazifa olib, xususan bu guruhimiz haftani har chorshanba kuni yig'ilib, hisobot topshirib, ya'ni tartibli ilmiy ravishda ish olib borildi. Allohga shukr, mana bu ishni natijalarini hozir biz ko'rib turibmiz. 2011 yilni Ramazon oyini 3-chi kunlarida qilingan tarjimalarni tahriri ham boshlandi. Bu tahrirga yana bir alohida o'sha o'zimizni ichimizdagi tarjimonlardan bir guruhni tanlab olib, ularga bir yo'riqnoma qilib, yo'riqnoma asosida ish boshlandi. Ham tarjima, ham tahrir ishlari birgalikda davom ettirildi. Tahrir ishlari boshlangandan keyin juda tezlik bilan Imom Buxoriyning birinchi jildlari, mana shu qo'limizdagi mavjud bo'lgan birinchi jildi nashrga tayyor bo'lgandan keyin ustozimiz 2012 yilni yoz oylarida barcha tarjimonlarni, shunga mutasaddi bo'lganlarni hammasini safarbar etib vatandoshimiz, bobomiz Imom Buxoriyning qabrlarini ziyoratiga birgalikda bordik. Maqsad Imom Buxoriyning qabrlarini ziyorat qilish va qilingan ishni boshlanishini, birinchi kitobni taqdimotini xalqqa taqdim etishni, Imom Buxoriyni bevosita yonlarida xalqqa ko'rsatishni maqsad qilgan edilar. Darhaqiqat u juda chiroyli holatda o'tdi, safar ham barakali bo'ldi. Xalqimiz o'sha kunda, demak, butun hamma tarafdan ma'lum qilindiki, Buxoriyni birinchi jildi nashrga tayyor, erta-indin xalqimizning qo'liga yetib boradi degan ma'noda. O'sha taqdimot marosimida ustozimiz Imom Buxoriy ning masjidlarida qo'llarida o'sha birinchi oltin silsilaning birinchi juzini ushlab turib gapirgan gaplarida mashhur hikoyani Ibn Daqiq al-Id hikoya qilgan hikoyani aytib o'tgan edilar. Buxoriyning asarlari Qur'oni Karimdan keyingi eng sahih, eng muqaddas kitob ekanligini bayon qiluvchi, bu kitobni o'qish, uni ilmidan foydalanish, undagi hadislarni aytganini hayotga tatbiq qilish bilan birga kitobni o'zini turishi baraka ekanligi to'g'risida ajoyib gaplar bor ekan. Buyuk muhaddislar Ibn Abdul Bar va boshqalardan qilingan rivoyatlar bor ekan.
Hammamizga ma'lum, Mo'g'ul bosqinchilari butun islom dunyosini chilparchin qilib bosib olishgan. Hatto odamlar bu mana shular Ya'juj Ma'juj deganlari shu bo'lsa kerak deyishib qolgan. Hech kim bir narsa qila olmasdan lol bo'lib qolgan. Shunda ulamolar, fuzalolar, ishboshilar maslahatlashib, bu balo ofatni boshimizdan ko'tarilishi uchun niyat bilan Imom Buxoriyni sahih kitoblarini xatm qilaylik degan qaror qilishgan ekan. Barcha masjid madrasalarga keyin xabar ketgan ekan. Shu kushoyish niyatida Imom Buxoriyni sahihlarini xatm qilinsin deb. Imom Abdulbar aytadilarki, o'sha xatm boshlanib, birinchi xatmlarni xatm bo'ldi degan xabari kelgandan keyin Mo'g'ul bosqinchilarining zavoli boshlandi deydi. O'sha xatm qilish uchun alohida qoidalar yozilgan ekan. Ularni ham biz keltirdik. Muqaddimada bor. Sahih Buxoriyni xatm qilishni qoidalari bor ekan. Ana mana shunday bir barakalik ishga Alloh taolo nasib qildi. Bu bilan birga ba'zi bir manbalarimizda zikr qilinishicha Buxoroning arkida ham Sahihul Buxoriyni xatm qilib turish uchun ba'zi bir shaxslar tayinlanganligi haqida ham xabarlar bor ekan. Bu albatta shu asarni barakoti haqida bizga xabar beradi, bunga dalolat qiladi. Bundan tashqari bu silsilani bizni jamiyatimiz uchun ahamiyati juda katta. Foydalardan biri, ahamiyatlardan biri jamiyatdagi shaxslarni iymonini, e'tiqodini mustahkam bo'lishiga xizmat qiladigan loyihalardan biri hisoblanadi. Xususan bu to'plamdan o'rin olgan hadis kitoblarini barchasida iymon kitobi degan qism bo'lib, unda musulmon shaxsning iymoniga taalluqli bo'lgan hadislar keltirilgan. Bu hadislarni o'rgangan musulmonlar albatta o'zlarini e'tiqodlari, iymonlariga taalluqli bo'lgan masalalar haqida juda keng ma'lumotlarga ega bo'lishadi. Bu bilan o'zlarini iymonlarini mustahkamlashga erishadilar. Undan tashqari yana ba'zi bir foydalardan biri bu hadis kitoblari jamiyatdagi musulmonlarni har birini ilm olishga targ'ib qiladi. Bobolarimiz rivoyat qilgan hadislarni o'rganishda eng katta xususiyatlardan biri insonni atrof muhitga bir chiroyli munosabat qilishlikni o'rgatadi. Chunki hadislarda zarracha bir chumoliga bo'lgan munosabatni, atrofiga bo'lgan muomalani, insonlarni bir-biriga bo'lgan hattoki muomalalarini go'zal tarzda bayon etilgan. Hadislarni o'rganilishi, odamlar bir-biriga tushuntirishidagi manfaatlardan yana biri hadislarda go'zal axloq, oliy odoblarni eng yuqorisi tarannum etilgan. Chunki Qur'oni Karimda Alloh taolo payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamga qarata A'uzu billahi minash shaytonir rojim va innaka la'ala xulqin azim degan. Va siz ey Muhammad albatta buyuk xulq uzrasiz, buyuk xulq sohibisiz deb marhamat qilgan. Ana shunday buyuk xulq sohibidan sodir bo'lgan so'z, harakat, amal, taqrirga o'xshagan sunnatlarning barchasi, hadislarning barchasi albatta har qanday jamiyatda go'zal axloqning, chiroyli odobning shakllanishida juda ham katta o'rin tutadi desak to'g'ri bo'ladi. Yana bir hadisning manfaatlaridan yana biri shuki, odamlarning bir-biriga bo'lgan muomalasi, munosabatini tartibga solish, odamlarning bir-biriga bo'lgan muhabbatini ziyoda qilishda ham hadislarning o'rni juda ham yuqori hisoblanadi. Ana shu ma'noda buyuk bobomiz Imom Buxoriyni Al-Adabul Mufrad deb atalgan kitoblarini ustozimiz tarjima qilib, sharhlab chiqarganlar. Ana o'sha Al-Adabul Mufradni o'zi Odob durdonalari deb tarjima qilingani xalqimizni, yoshlarni bugungi kunda ba'zi bir holatlarda yetishmay turgan axloqni shakllantirishda inshaalloh katta xizmat qiladi desak bo'ladi. Endi domla bir hadis rivoyat qilishdagi san'at haqida, san'at bilan birgalikda hadisdan gapirish uchun ijoza haqida biroz suhbat qilsak. Albatta, bugungi kundagi mana oltin silsila deb yuritib turgan loyihamizni asosiy bir jihatlardan biri shuki, bu ishni qilgan tarjimonlar, muharrirlar guruhi bevosita hazratimizdan biz u sadantni olganmiz.
hadisi şerifini ben rivayet kıyken ben deyiş için o işi özüden başlayıp ustazıdan Resulullah geçe silsiledeki ustazları bilinişi gerek. Hemmesi birbirinden ruhsat agam buluşu gerek. Elhamdülillah altın silsilenin ana şimdi senedi var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geçe yetedigen muhtemad, itimat kılıngan senedi var. Ben büyük muhaddislerden, bu hazırki zaman muhaddislerden ana şu senedini agam ben. Seyyid Maliki Alevi'den, Keramatullah Rahmatullahi Aleyh'den, Muhammed Said Bukhari'den ve başka katta muhaddislerden senet agam ben. Şu işimizde hemmesini yazış köpeyip getişi için en müstahkem senet, en uluğ senet bugün Ebul Hasan Nedevi'den agan senetini keltirdik. Yani bu işini kriyatken kişilerin hemmesini hadis boyunca İmam-ı Bukhari'ye, İmam-ı Bukhari'den uyağı Hazreti Resulullah'a geçe senetleri var. Demek bizi yurtimizda qadimdan bu ijoza sanad deb atalgan an'ana asli bor edi. Ma'lum muddat 70 yil yoki 100 yil atrofida u uzilib qolgan edi. Alloh rahmat qilsin ustozimiz shu sanadni ijozani yana qaytib ulug' ustozlarga bog'lash yo'li bilan payg'ambar alayhisolatu vasallamgacha bo'lgan o'rtadagi zanjirni qayta tiklanishiga asos bo'ldilar, sabab bo'ldilar desak inshaalloh mubolag'a bo'lmaydi. Mana shu Oltin silsila loyihasining tarkibiga kiradigan 9 ta hadislar to'plami hammasi bugungi kunda tarjima qilinib bizni qo'limizda tayyor holatda turibdi. Umumiy soni 9 ta hadislar to'plamini sonidagi jamlangan hadislarning nisbati 47 ming yoki kam yoki ko'proq shuni atrofidagi hadislarni o'z ichiga olgan. Biz o'zimizni taxminan rejamizda buni hozircha 40 necha jilddan iborat bo'ladi deb o'ylayapmiz. Balkim kamroq bo'lar, balkim ko'proq bo'lar, lekin 40 jilddan yuqoriligi aniq. Oxiri nashr bo'lgandan keyin. Biz nima qilganmiz? Demak, tarjima qilish, uni sharhlash, uni odamlarga yetkazish jarayonida biz ma'lum bir qolipni, ma'lum bir qoidani o'zimizga Hazratimiz rahbarliklarida asos qilib olganmiz. O'sha tarjima qilgan biz 9 ta to'plamni bir tanishtirib o'tsangiz. Oltin silsila loyihasida 9 ta kitob bo'lib, bu kitoblarni 5 tasi butun musulmon ummati tarafidan eng sahih hadislarni to'plagan kitoblar deb tan olingan. Undan keyingi kitoblarimiz o'sha 6-chi sahih kitobni o'rniga nomzod bo'lgan kitoblar desak bo'ladi. Birinchisi büyük vatandaşımız babamız İmam Buhari'nin Sahihül Buhari kitapları. Hazır gününde bu kitabını toluq nashrga tayyorlab bo'lganmiz. Ondan 5 cüzü nashrdan çıktı. Bugungi kunda 6-chi cüzü nashr arafasida turibdi. 7-chi, 8-chi cüzleri ham bir ruxsat ma'nosida bazı bir icraatlar asnosida turibdi. Undan keyingi kitobimiz Sahih Muslim kitobi, Buxoriydan keyingi 2-chi o'rinda turadigan, shu sahih hisoblangan 5-ta kitobning 2-chisi hisoblanadi. Undan keyingi kitobimiz Imom Abu Davudning Sunanlari bu. Undan keyingisi Imom Termiziyning Jomiyalaridir. Undan keyingisi Nasoiyning Mujtabolari. Keyingi o'rinda Imom Ibn Mojaning Sunanlari turadi. Bu endi hozir 6-chi kitob, lekin aytganimizdek qolgan 4 ta kitobni har biri 6-chi bo'lishga haqdor kitoblardan hisoblanadi. Undan keyin Madinani hadisdagi, fiqhdagi imom bo'lgan hammamizga ma'lum, mashhur Madinani faqihi Maliki mazhabni asoschisi Imom Malikning Muvatta'laridir. Undan keyin o'zimizni yurtdoshlarimizdan yana biri Imom Dorimiyning sunanlaridir. Oxirgisi 9-chisi hisob bilan 9-chisi bo'lsa ham o'zi 6-chi o'rinda deb hisoblasak ham bo'ladi. Imom Ibn Hibbonni sahihlaridir. Mana shu 9 ta kitobni Sihohu Tis'a deb ba'zilar nomlashadi. Ba'zilar Sihohu Sitta deb 6 tasida cheklanishadi. Lekin aslida har biri
o'sha 5 talikka yoki 6 talikka kirishga haqdor bo'lgan sahihlar desak bo'ladi. Eng biz faxrlanadigan, biz xursand bo'ladigan, bizni qalbimizni xursand qiladigan tarafi shuki, shu 9 ta butun islom olamidagi eng mashhur hadislar to'plamining 9 tasini aksariyati 5 ta yoki 6 tasi bizni vatandoshlarimiz, bobolarimiz Movaronnahr diyorida o'tgan zotlar tarafidan yig'ilgan, to'plangan bugungi kunda butun islom olami, nafaqat islom olami, butun insoniyat undan foydalanayotgan adabiyotlarni yoki hadislar to'plamini jamlovchilari bizni bobolarimiz bo'ladilar. Chunki bu diyor aslida islom ummatini muhaddislarini ko'pchiligi chiqqan diyor, ya'ni hadis ilmini beshiga desak ham bo'ladi. Shunaqa yurt hisoblanadi. Shuning uchun bu narsa, bu ilmni, hadis ilmini qayta tiklanishi o'ziga yarasha juda katta ahamiyatga egadir. Bir muhim narsani ta'kidlash lozim bu o'rinda. Haqiqatda siz aytib o'tganingizdek, hadisni qayta jonlantirish desak bo'ladigan holat yuzaga keldi. Diyorimizda bo'lib turgan islohotlar, yaxshiliklar, bu xalqimizning farovonligi yo'lida qilinayotgan bu barcha xayrli ishlarning hammasi juda ham go'zal, chiroyli davom etyapti. Lekin bizni shu hadis bilan shug'ullangan kishilarni, hadisning tarjimasida qatnashganlarni, xalqimizni, diyorimizni, xususan o'tib ketgan ota-bobolarimizning ruhini shod bo'lishidagi bir holat bilan bir bo'lishsak, o'tgan yili muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Millatlar tashkilotini minbarida bir ajoyib chiqish qildilar. Chiqishlarida chiqish nuqtasidagi eng go'zal so'zlari, hammasi chiroyli gaplarning ichidagi eng go'zal joyi vatandoshimiz, bobomiz Imom Buxoriy rahmatullohi alayhini Al-Jami as-Sahih deb atalgan kitoblarini o'sha minbardan turib butun dunyoga e'lon qildilar. Ya'ni bu bizni diyorimizdan, bizni bobolarimizdan, bizni ulug' ajdodlarimizdan shu kitoblar, shu olimlar, shular chiqqan degan ma'noda bir chiroyli ma'noda e'lon qildilar. Bu juda ham katta xayr, yaxshilik bo'ladi, yaxshilik bo'ldi inshaalloh deb orzu qilamiz, umid qilamiz va undan keyingi mana hozir Imom Buxoriy markazlari, Imom Buxoriyning hadisini o'rganish bo'yicha qilinayotgan xayrli ishlar, O'zbekiston musulmonlari idorasi tarafidan qilinayotgan katta-katta ishlar va shu bilan birgalikda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhining qabrlarining yonida bo'layotgan hadis markazi ham go'zal tarzda davom etyapti. Inshaalloh umid qilamiz kelajakda bu joydan yana o'sha Imom Buxoriyga o'xshagan, Imom Buxoriylarga o'xshagan Imom Buxoriylar chiqishini Allohdan so'rab qolamiz. Oltin silsila to'plamini tarjima qilish, tahrir qilish, uni xalqqa taqdim qilishdan oldin qilingan eng katta ishlarimizdan biri, haqiqatda o'sha o'zingiz ishtirok etgan ishlarimizdan biri shuki, demak buni izohlash kerak. Qo'shimcha tagida ma'nolariga, demak kengroq ma'no berish kerak degan narsani ustozimiz o'zlari tavsiya qilganlardan keyin boshladik. Nafaqat tarjimani o'zi, balki arabcha matnni ham keltirdik. Chunki barcha fatvolarda oyat va hadislarni tarjima qilganda arabcha matn yonida tursin degan gap bor. Arabcha matnni oldin qo'yib, uni ostiga raqami bilan to'g'rilab, o'zbekcha tarjimasini yozdik va odamlarimiz tushunishda qiynalib qolishlarini e'tiborga olib, qiyin joylarini tagiga izohini berib sharh qilib ketdik. Hamma tarafdan chiroyli bir ish bo'lishi uchun harakatda bo'ldik. Demak, buni nusxa uchun yolg'iz o'zi tayyorlangan xolos. Bugun bu yerga kelib duo qilganimizdan keyin inshaalloh niyatimiz shu edi, buni chop qilishni boshlaymiz. Bu oltin silsila loyihasi davomida o'zi ish jarayonida ham ancha tajriba oshdi. Siz aytganingizdek, matn bilan ishlash, tarjima, undagi ba'zi bir izohlar, ya'ni matndagi xalqimiz bugungi kunda tushunish qiyin bo'lgan so'zlarni, iboralarni izohlash borasida ham ancha ish qilindi. Bu albatta birinchi bo'lib asl hadislarni matni bo'lgan arab tilini o'ziga xos bir taraflari bilan bog'liq bo'ladi. Chunki arab tilida qisqa so'zlar bilan, iboralar bilan juda katta ma'nolarni anglatishga imkoniyat bor. Bejiz emas Qur'oni Karimni ham mo'jizaligi o'sha paytdagi arab o'zi arab bo'lgan qavmga kelgan kitob o'zlarini tillari bilan xitob qilib
ularni ojiz qoldirganligi, ya'ni til borasida ojiz qoldirganligi hammamizga ma'lum. Shundan kelib chiqib, ish jarayonida tarjimanda, ya'ni o'zbek tilida hozirgi kundagi muhitimizdan, musulmonlarimizning saviyasidan kelib chiqqan holda ba'zi bir ibora so'zlarni izoh qilindi. Xususan bizni o'zimizni diyorimizda tarqalgan Hanafi mazhabiga taalluqli bo'lgan joylarni ham alohida e'tibor berib unga izoh berib ketishga hojat tushdi, chunki Imom Buxoriy o'zlari ijtihod darajasidagi inson bo'lganlari uchun ba'zi bir o'zimizning mazhabimizdagi hukmlarni alohida bayon qilishga hojat tug'ildi. Bunga misol qilib keltirib aytadigan bo'lsak, Imom Buxoriyning kitoblarida keltirilgan itiyalagan idishni 7 bora yuvish borasida izoh keltirildi. Hanafiy mazhabi bo'yicha boshqa rivoyatga asoslangan holatda uni 3 marta yuvishlik kifoya qilinadi. Shu kabi izohlar keltirildi. Bir muhim narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Ustozimiz o'sha hadis tarjimasini hisoboti bo'ladigan majlislardan birida bizga o'sha tarjimonlarga qarata aytgan gaplari bor edi. Domla bolalar, bu hadislarni tarjima qilishda sizlar chiroyli qilib tarjima qilasizlar, chiroyli so'zlarni keltirasizlar, lekin bir narsaga, bir muhim nuqtaga e'tibor berasizlar. U ham bo'lsa, biz xalqimizni tutgan mazhabini Imom Azam rahmatullohi alayhi Hanafi mazhabini, yani siz aytib o'tganingizdek, rioyasini qilishimiz va qat'iy ma'noda ixtiloflarni oldini olishga xizmat qilishimiz kerak degan vazifani qo'yibdilar. Darhaqiqat, Imom Buxoriyning hadislarini sharhlashda har bir hadisni, agar hukmga oid bo'lsa, hukmga oid bo'lgan hadislarni har birining tagida o'shani hukmi, bizning mazhabimiz bo'yicha bu hadis qanday qabul qilingani, bu hadisni o'rniga mazhabimizda qaysi hadislarni qaysi muhaddisdan olinganini to'liq batafsil keltirilganligini mana aytib o'tildi. Oldin hech qilinmagan ish bu. Ya'ni oldindan birorta bir tarjimalarda e'tibor qilinmagan narsa edi. Alhamdulillah, bu demak ixtilofni oldini olish, yoshlarni hadislarni o'qishda noto'g'ri tushunib olib, har xil demak kelishmovchiliklarni keltirib chiqarishini oldini olishda juda katta xizmat bo'ldi desak bo'ladi bu. Shu bilan birga yana takrorlab aytib eslatib o'tmoqchimanki, Imom Buxoriy va boshqa ulamolarimizning kitoblari asrlar osha ehtirom bilan e'zozlanib kelishini, egalarini ulug'lanishini asosiy sabablardan biri o'sha zotlarning taqvosi. Allohga berilganligi, Allohga qilgan ixlosi mana shunga olib kelgan. Hazrati Imom Buxoriy rahmatullohi alayh rivoyatlarda u kishining hayotini o'rganganlar tahqiqlab, topib, aniqlab bergan xabarlarga qaraganda har bir hadisi sharifni topib, o'rganib, muhaddislarni qoidasiga solib, ilmiy jihatdan sahih hadis ekanligiga ishonch hosil bo'lgandan keyin g'usl qilib, niyat qilib, 2 rakat istixora namozini o'qib, tushlarida bu hadis mandan qo'yaver desa qo'yganlar. Qur'ondan keyingi eng yaxshi, eng sahih kitob shu kitobni butun islom ummati ittifoq qilgan. Alloh rahmat qilsin ustozimiz, mana hozirgi lavhada eshitib o'tganimizdek, ulug' bobomiz Imom Buxoriyni hadis ilmini o'rganishdagi taqvolari, hadisga bo'lgan munosabatlarini bizga eslab o'tib, bizga ham ba'zi bir tavsiyalarni qilganlar o'sha paytda. Xususan bu qilinayotgan ishlarda u tarjima bo'ladimi, tahrir bo'ladimi yoki sharh ko'rish bo'ladimi, hamma ishda avvalambor tahoratli bo'lishni ko'p tavsiya qilardilar. Xususan tahorat olgandan keyin ish boshlashdan oldin 2 rakat namoz o'qib olishni ham hammamizga tavsiya qilib, shu narsada bardavom bo'lishlikni talab qilardilar. Shu borada yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Nafaqat tarjima, tahrir, hadisni hadisga bo'lgan bog'liq bo'lgan ilmiy ishlar qilishda, balki oddiy musulmon ham hadisni o'rganishda unga bo'lgan munosabatini bir namunasini aytib o'tishimiz kerak. Bu ham ulug' bobolarimizdan bizga bir o'rnak bo'lib qolgan hikoyalardan biri. Madinani hadis imomi Imom Malik rahmatullohi alayh biror hadis haqida so'ralsalar, u kishi borib
tahorat olib, eng yaxshi kiyimlarini kiyib, xushbo'ylarini surtib, keyin viqor bilan bir chiroyli, ya'ni ko'rinishda o'tirib, keyin hadis aytar ekanlar. Biz uchun ham hozirgi kundagi hadis o'rganadigan musulmonlar uchun ham bu o'rnak bo'lish kerak. Biz hech esimizdan chiqarmasligimiz kerakki, bu o'rganayotgan hadisimizni nariga silsilasini boshida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam turadilar. Buni doim yodimizda tutgan holatda hadislarni o'rgansak, inshaalloh bu hadislar dunyo va oxiratimiz uchun foydali bo'ladigan, foydali ilm keltiradigan, dinimizni, shariatimizni o'rganishimizga sababchi bo'ladigan ilmlardan bo'ladi. Shunga munosib holatda harakat qilishimiz, hammamiz bu narsani yaxshi tushunishimiz kerak bo'ladi. Demak, hadis o'rganishda hadisning odobiga amal qilsa, eshitish odobi, o'qish odobi, o'rganish odobi, unga amal qilish odobiga amal qilsa, ya'ni unga ehtirom bilan, chiroyli bir holatda, ixlos bilan, mana Hazrat aytib o'tganlardek, bu qalbida Imom Buxoriyni o'sha Allohning roziligidan boshqa hech narsa bo'lmaganligidan to qiyomatgacha hamma Imom Buxoriy deydi deb aytib o'tdilar. O'shunaqa holat insonda xuddi shu kabi holat bo'lsagina, inshaalloh hadisni o'rganishda ham baraka bo'ladi. Hadisni gapirishda ham baraka bo'ladi. Hadisdan bo'ladigan baraka atrofimizga, xonadonimizga, yurtimizga, mahalla ko'yimizga inshaalloh yoyiladi degan umidvorligimiz bor. Rahmat nomlar. Amin. Salomat bo'ling. Inshaalloh keyingi ko'rsatuvda bobomiz Imom Buxoriy rahmatullohi alayhining rivoyat qilgan hadislaridan o'rganib, sharhlab o'zimiz uchun kerak bo'ladigan darslarni o'rganish bilan bu suhbatimizni davom ettiramiz. Alloh taolo suhbatni, bundan keyin bo'ladigan ishlarimizni o'zi xalqimizga, yurtimizga, diyorimizga, butun mu'min musulmonlarga barakot bilan, chiroyli bir yaxshiliklar bilan nihoyalashlikni Alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Thank you.